Bankani sindirishga sindirib qo'yib, yig'ishtirib qo'ymabsiz-da. Voy, Krisa buvani ovsin. Shu banka singuncha tishingiz sinsa bo'lmasmidi? Baqirmang, hech kim eshitmasin. Olib keling, olib keling. Ovsin, shu kirlarni yuvibsiz-da, oyijonni kiyimi qolib ketibdi. Har safar ataylab tashlab ketasizmi kirlarni? Voy, xarakter rasvoyim, esimdan chiqib qolibdi-de. Shuni baqirmasdan etsa bo'ladi-ya. Qalay bo'larkan? Mol farosat ovsinim, shuncha ovqatni achitib qo'yibsiz-da, masalliqlarni uvol qilib. Sekin. Havo issiq-ku, shunga shunaqa bo'lganda, ey, sekin бардачок ni yoping qani. Kalamush. Dum peshana. Voy, voy, fe, ovsinlarni bodring kallasi. Oyijon sizga idishlarni yuvib qo'ying deb aytgandik-ku, to'g'rimi, oyijon? A shuni yugani ketyapman-ku o'zim. Oyijon hozir. Ilon. Hoy, tulkini kopiyasi, bu dazmol qilaman deb Adijonni kiyimlarini dabdala qilibsiz-ku, Adijon? Ha, ichiga olov qilaman shuni.